Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 2022 yil 7 yanvar kuni video qilyapman. Hammalaringizni juma ayyomlaringiz bilan tabriklayman. Nimaki so'ragan bo'lsalaringiz, nimaki niyat qilgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz erishsizlarni so'rayman. Bugun 7 yanvar, ya'ni 2022 yil 2 yil orqaga, ya'ni 7-yanvarga 2020 yilga qaytsak, bugun chuvalchang Surxondaryoga yetib kelgan kunim. Mana 2 yil davomida savdo qilib ishladik, mana shu vaqtgacha. Xudo xolasa 16-17 tislokini nasib bo'lsa O'zbekiston bo'yicha yuk tarqatib chiqamiz inshaalloh. Bugun ayyomlaringiz bilan tabriklayman va chuvalchang 2 yoshda. 2 yosh deganimda majoziy ma'noda aytayapman. Bugun chuvalchang meni qo'limga yetib kelganiga 2 yil bo'ldi. Demak, biz 2 yillik yaxshi tajribalarimizdan shogirdlarga ulashib, shogirdlarni natijaga olib chiqishga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa 2022 yil, ya'ni shu tez orada, shu fevral oyida nasib bo'lsa, xudo xolasa chetga chiqaman, borib shartnoma qilib, shartnomalarni olib kelaman va qoplarga inob beriladi, zaifga beriladi. Qoplar tayyorlanib, o'sha shogirdlardan nasib bo'lsa keyin begom sizlarni qabul qilib olib, chetki ekspertga chiqarib, o'zim dollarda millioner bo'lib va shogirdlarni dollarda millioner bo'lishga harakat qilamiz. Ko'pchilik savol berishyapti-da, Umidjon nech pul bilan boshlaydi? Akalar, opalar, xolajonlar, tog'alarim, bobolarim bitta narsani hisobga olinglar. Sizlarda yonlaringizda necha pullaringiz borligini. Ya'ni menda 10 million bor, shu pulga tikmoqchiman, yo 100 million bor, yo 50 million bor, yo 500 million bor, shuncha pul tikmoqchiman desalaringiz, yo 6 million so'm bor, yo 7 million so'm bor desalaringiz, men o'shanga qarab biznes reja tuzib beraman. Ya'ni qancha go'ng olasiz, qancha shlaka blog olasiz, qancha somon olasiz, qanaqa joy tayyorlaysiz, qancha chuvalchang olasiz. 3 kvadratdan ziyod yuk uyingizga olib borib qo'yib beriladi va YouTube'da mana shu kanalimda YouTube'da video qo'yiladi. 3 kvadratdan kami yo'l-yo'lakay olib qoladi, yo'limda chiqib oladi. Xudo xolasa 16-17 yanvar kuni nasib bo'lsa, xudo xolasa yo'lga chiqamiz inshaalloh. Yo'lda yuklarimizni berib, yo'lma-yo'l video qilib boramiz. Sizlar bilan Surxondaryo Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Sağ olun.